Katta natijalar. Misol uchun, o'sha Nazokatni birinchi marta Alisson 7+ olib kelganda qayerlarga borib maqtanmadi, gapni ochig'ida. Maqtanishga arziydigan narsang bo'lsa maqtanasanda, yo'q narsani ming marta ko'pirtirganing bilan u yo'q. Yoki o'sha Zakovat intellektual o'yinlarni Javlon ustoz boshchiligida o'sha qancha natijalar bo'ldi, misol uchun, mana shu sinf bilan ham. Respublikaga chiqib kelganlar bor. O'quvchilarimiz bor. Yoki Turon teatrida biz bilan o'sha Shahzoda, Odina, Farangiz kerak bo'lsa kunigacha bilan 56 kun yurganmiz. Mana shu boshlangan kundan to 56-kungacha, bir oyu 26 kun sanaganmizda, ana shu kungacha biz bilan yelka yurgan o'quvchilar bor edi. Buning uchun qolganlarga ham, hammaga juda katta mana shu maktab ma'muriyati tomonidan minnatdorchilik bildiramiz. Albatta, sizlarni bu yerda qilgan mehnatlaring o'zlaringga foyda keltiradi kelajakda. Chunki institutni sahnasi bor, institutni u ham bitta katta oila bizga o'xshagan. Ana shu oilada sen o'zingni o'rningni topishda juda katta foydasi bo'ladi. Shuning uchun biz xohlaymiz, mana shu ustozlar bilan birgalikda yana bir 2 oydan keyin, 3 oydan keyin sizlar albatta nufuzli institutlar, universitetlar talabasi bo'linglar. Kamida 1 yil, 2 yildan keyin biz eshitaylik sizlarni o'sha Amerikada yurganlaringiz yoki Buyuk Britaniyada yoki bu sharq davlatlari, Yaponiya, Koreyaga ketib falonchi o'qishga deb ana shunaqa niyatlarni, gaplarni eshitish bizga nasib qilsin. Rahmat sizlarga.